بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بزلرگا إيمان نعمتنا برب مسلمانچلیک ibodatlarini amalga oshirmoqlikdek baxtlarni, ne'matlarni muyassar aylagan Parvardigorga hamd va sanolarimiz bo'lsin. Musulmonchilik nima ekanligini, u musulmonchilikdagi qonun qoidalarini o'zini o'rniga qo'yib, o'zlarini ustularida, misollarida bizlarga ko'rsatgan zot payg'ambarimizga salovat va sariflar bo'lsin. Barchalarimizni mana shu musulmonchilikda mustahkam turmoqlikni Alloh nasib qilsin. Azizlar, bugungi suhbatimizni riyo xususida ozgina kichik shirk deb nomlanuvchi xususida suhbatlashmoqlikni lozim topdik. Bu riyo xususida gaplashmoqligimizni sabablari juda ham ko'p ekan. Mana bugungi kunda Alloh taboraka va taolo bizlarga ko'p ne'matlar, imkoniyatlar berdi. Bu xususida eng kattasi mana umra haj ne'matlarini berdi. Bu yilgi umra hajlarga poshomizni say harakatlari bilan juda ham ko'p o'sha o'rinlar ajratilindi. Hali dedilar, bu turishda umraga boradigan, hajga boradigan bormi, boringlar deb o'sha misoli nasiyaga bo'lsa ham jo'natib olishlik deb hazillashib qo'ygan ba'zi joylari ham bor ekan. Demak, bu ancha qulayliklar bo'lyapti ekan, Allohga shukr. Lekin mana shunda eng umra, haj va boshqa ko'pgina hayotimizdagi holatlarimizda, ibodatlarimizda nima qilyapmiz? Bu hoja ko'rsin bo'lib, undan hech narsa qolmay, savobi ham uchib ketib qolyapti, oxiratga hech narsamiz qolmayapti. Mana umraga olib boryapmiz deyaptilar, umraga olib kelyapmiz deyaptilar, umradan kelishdagi xarajatlar hammasi hoja ko'rsin. Oddiy o'tirishdagi ovqatlanishlarni ham telefonga rasmga olgan, hujjat qilgan, hatto o'zidan boshqa odam kirishligi joiz bo'lmagan hojat xona deyilar ekan, mana shu makonlargacha kirib o'sha yerda ham o'zini oynakka rasmga olib, Parvardigor harom qilgan a'zolarini hech uyalmasdan, hayo qilmasdan iboni o'sha yerga bir joyga chekkaga qo'yib, boshqa bir o'zlarini ma'qul deb hisoblagan amallarni qilyaptilar. Mana shu xususida suhbatlashmoqchi edik. Aslida mana bu bir donagina bir saxovat qildikmi, ehson qildikmi yoki boshqa bir yetimni boshini siladikmi? Ulamolarimiz va donishmandlarimiz aytadilarki, o'ng qo'ling berganini chap qo'ling ko'rmasin dedilar. Mana shundan kelib chiqib bizi otalarimiz, bobolarimiz nima qildilar? Bir so'm ehson qilmoqchi bo'lsalar, Allohning yo'lida bo'lsin, Xudoning rahmat eshigini ochsin, Allohning dargohiga kirsin, mana shu palonchi bandaning nomidan diga kirishligi uchun mana shunaqa ekan deb uni qonun qoidasini qilaman deb bir so'mni misolchi qo'llariga ushlab olib, ehson qabul qiluvchini qidirganlarini qaranglar-da endi. Shunday inson topar ekanlarki, ihson qabul qiluvchi ko'zi ojiz bo'lar ekan, qarang. Ulamolarimiz aytgan bir qo'ling bersa deganini bir qo'l man bo'lsam deb tafsir qilyaptilar. Endi ikkinchi qo'ling oluvchi deyaptilar. U ko'rmasin degani uni ko'zi ko'r bo'lsin. Balki unga bildirmaslik ilojisi shu ekan xolos deb biz otalarimiz mana shu holatlarda qilgan oxiratdagi uxroviy bo'ladigan savoblarda yuvilib ketmaydigan darajatga olib bordilar. Lekin biz namozlarimizda ham hammasi bir xushu, undagi boshqa hech narsa yo'q, qolmadi hech narsa. Aslida mu'min banda sajdaga boshini qo'yar ekan, Xudo deb qo'yadi-yu, lekin qalbida ko'chadagi o'zini savdodagi oshnasi bilan boradigan choyxonasi, hokazo hokazolarni tashlab chiqmayaptiki, mana shu narsalardan xoli bo'lmayapti. Ziroki Hazrat Ali roziyallohu anhu bir g'azotda o'sha sonlaridan nayza kirib jarohatlandilar. Tabibga ko'rsatdilar, tabib ming harakat qilib, u jarohat, u nayzani uchini suyaklaridan ololmadilar. Tabib aytdiki, Ali roziyallohu anhu, bu nayzani olmoqlik uchun sizni hushdan
ketkizishimiz kerak. Ya'ni sizga hushdan ketkizadigan bir dori berib, sizni hushingizdan ketkizib, kimini olamiz? Bo'lmasa buni ololmaymiz. Bunda juda og'riq kuchli bo'ladi dedi. Hazrat Ali unday bo'lsa to'xtab turing, bir oz vaqt kuting dedilar. Bir oz vaqt kutdik. Endichi deganlarda mana hozir deb tahorat oldilar. Qiblaga yuzlanib namoz vaqtini bo'lishini kutib, men hozir namozga Allohu akbar deb kiraman, namozni o'qiraman, siz o'zingiz ishingizni qila olasiz dedilar. Namozni o'qib bo'lib salom berib, ha tabib, nima bo'ldi deb so'ragan ekanlar qarang. Go'yoki bizi yonimizdagi odam nafasi chuqur olib, bitta tushkurib qo'ysa, bitta yutalsa yo juda ko'p harakat qilsa xayolimiz bo'linib ketadi. Lekin Hazrat Ali degi hushuni, huzuni qaraylikki azizlar, o'sha badanlari suyaklariga yopishib turgan nayzani olganlarini ham namozda turib bilmadilar. Ziroki niyat qildim, falon namozni o'qimoqli uchun Allohu akbar deb quloqlarini qoqqandan keyin bu zotlar o'zga olamga kirib ketar ekanlar. Biz bo'lsak bugungi kunda namozdagi, ibodatdagi misollarda boshqa akamiz ko'rsin, ukamiz ko'rsin deya nima qilsak qilyapmiz, shu namoz savoblarini yo'q qilib, yo'qqa chiqarib qo'yapmiz. Yana bir misolda aytmoqchimizki, Tanvirul Azhon fi Tafsir Ruhul Bayon kitobida Alloh taboraka va taoloning oyatlaridan biri A'udhu billahi minash shaytonir rojim va la takunu kharaju fi diyarihim Bataron variya annas sadaqalloh lazim. Mana shu oyati xususida tafsirini tagida solihlardan birlari o'zlarini hayotlaridan misol qilib keltiradilar. Biz sizlarga ko'chada qilayotgan bir yetimni boshini silayotganligingiz, mehribonlik uyiga qilayotgan ehsoningiz yoki boshqa bir qilinayotgan ommatan qilinayotgan ehsonni emas, balki ahli ilmlarning misolida bu riyo nimaligini tushuntirmoqchimizki, o'sha solih inson aytadilarki, bir kun namozi bomdodgacha saharda tahorat oldimda bir o'zimni balaxonam bor edi, ko'chaga qaragan, ko'chaga yaqin bo'lgan balaxonaga chiqib Qur'on o'qishni boshladim, Toha surasini o'qish boshladim dedilar. U surani o'qish davomida o'qib turdim, birdan ko'zim ilinib qoldi. Sahar vaqti uyqu ko'z ilinar ekan, juda shirin bo'lar, shirin bo'lar ekan. Tushimda arsh ostidan bir kishi tushib, qo'lida meni nomay a'molimni olib tushib, o'sha o'qigan Toha surasini varag'ini ochib menga ko'rsatdi. Men ko'rdim. Men bismillahir rohmanir rohim degan har harf ostiga 10 tadan hasanot, Toha surasi degan har bir harflariga 10 tadan hasanot kelib, qaysidir bir oyatga kelganda o'sha oyatni ba'zi so'zlari yozilib, yozilgandan keyin o'chirilganligini ko'rdim dedilar. Va haligi kishidan so'radim. Mana bu Toha surasini o'qidim. Ha, o'qiding dedi. Bu Toha surasidagi mana bu oyatni ham o'qidim. Oyatda ichidagi bu so'zni ham o'qidim. Buni ham o'qiding dedi. Nimaga endi buni o'chirib tashlading deb yig'ladim. Haligi kishi aytdiki, "Men hech narsani bilmayman. Sen o'qigansan. Biz yozdik. Yozganimizdan keyin arshdan bir nido keldiki, mana shu oyatdagi palon-palon so'zlarni o'chirib tashlagin" degan bizga nido keldi. Biz o'chirib tashladik dedi. Nimaga endi mana uni o'qigan edim u deganlarida sababini so'raganlarida haligi kishi aytdiki, "Ey inson, sen bir chiroyli o'qib o'tirding sahar mahallida, Allohning rahmati balkim yog'ib turgan holatlarida o'qib balaxonada o'qib turding, nogahon ishtir-ishtir qilib o'sha balaxona ko'chaga qarar ekan, balaxona ko'cha tomondan bir kishi o'sha namozga o'tayotganini bir ko'rib qolding." Haligi ayni sani oldinga kelganda san ovozingni baland qilib yuborgan oyatlardagi so'zlar mana shular. Ya'ni sani ovozingni o'sha inson eshitsin deb ovozingni baland qilding, bu Alloh uchun bo'lmadi deb marhamat qilyaptilar. Bu ulamolarning nazridagi bir misol ekan, hayotimizda qaysi amalni akamiz uchun, yo'ri birodarimiz uchun, qo'shnimiz uchun, rahbarimiz uchun, mahalla raisi uchun, bizga yaxshilik qilganlar uchun qaysini so'zni qilayotgan bo'lsak, vaholanki bir-biriga qolib qilib solishtiradigan bo'lsak, zarracha ham savobi qolmas ekan. Mana shunda in riyo qilib qilgan amalidan mosuvo bo'lib qolishlikni Allohning o'zi saqlasin.
yuzlarimizni yorug' qilsin, o'zini toatida, ibodatida mustahkam bo'lib, har bir amalimiz, balki nafasimiz faqatgina fi sabil Alloh uchun kirib, Alloh uchun chiqmoqligini Allohdan so'raymiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.